assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikra tahliliy dasturining navbatdagi soni efirda ushbu sonda biz dunyo mamlakatlari dunyo mamlakatlari haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz buning uchun studiyada doimiy ekspertimiz tarixchi ixtiyor isonov assalomu alaykum assalom alaykumixtiyor aka demak biz bugun buyuk britaniya haqida suhbatlashishni reja qildik juda yam bir qiziq holat bor uh, dunyo xaritasiga qarasangiz mana dunyo xaritasini ekranga olib chiqishingiz mumkin shokirjon dunyo xaritasiga qarasangiz <coughs> ta darhol topish ham qiyin bo'lgan mamlakat buyuk deb ataladi va endi o'zlari deylik har bir mamlakatning aholisi uning fuqarolari bemalol o'zlarini atashlari mumkin siz hozir boshqa xaritani olib chiqdingizda buni ko'rsa albatta odam buni buyuk oh. ekan deb o'ylab qoladi siz haq khak... umuman <laughs> dunyo xaritasi bor dunyo siyosiy xaritasi bor kechagi ko'rsatuvlarda ko'rsatganmiz ozarbayjon haqidagi ko'rsatuvda birinchi olib chiqqan xaritangiz bor shokirjon dunyo xaritasi mana shuni ekranga olib chiqsangiz masalan har bir mamlakat aholisi o'zini mamlakatini albatta ulug'lab ataydi buyuk deydi yoki navqiron deydi yoki hammadan zo'r deyish mumkin marhamat lekin buyuk britaniyani butun dunyo shunday deb ataydi masalan ruschada velika britaniya masalan inglizchada deylik gri masalan mana hozir shunga qaragan odam shu xaritaga qaragan odam ixtiyoriga buyuk britaniya ham bir deganda topa olmasligi mumkin agar xaritani juda ham yaxshi bilmasa albatta lekin lekin u buyuk nimagadir ixtiyoriga masalan mana muxlislarimizga ham eslatib o'taylik buyoq hat tarafda ko'rsatsangiz ekranni ko'rsatsangiz shokirjon kamerani kameraga ko'rsatsangiz ya'ni ayrim muxlislarimiz bilmasliklari mumkin endi umuman geografiyani biladigan odamlarga bu muammo emas demak mana <laughs> mana shu yerda joylashgan hurmatli muxlislar buyuk britaniya mana o'zi aslida nomi ham buyuk britaniyani o'zi emas buyuk britaniya va shimoliy irlandiya hmm. deb ataladi to'g'rimi mana shuni farqlarini assalomu alaykum shuni farqlarini bilib olish uchun birinchi suratni qo'yganman shuni qo'yib qo'yiyoingda shokirjon britaniyani e, suratlari ha mana mana shuni ekranga olib chiqaylik mana e, umuman e, geografiyani albatta hammamiz bilamiz e, tarixni ham yaxshi bilamiz mana qarang britaniya angliya va umuman mana shularni farqlarini bilib olaylik dastlab mana shu barchasi mana qarang irlandiya mana buyuk britaniya hammasi britaniya orollari deb atalyapti demak irlandiya ham shunga kiradi hammasi britaniya orollari mana ko'ryapsizmi britanskiy ostrov hammasi britaniya orollari deb ataladi endi mana bu sariqni ichidagi ko'ryapsizmi bu buyuk britaniya ko'rdingizmi buyuk britaniya mana bu qizil bo'lsa mana bu mana shimoliy irlandiyani qo'shib hisoblaganimizda qo'shma qirollik ko'rdingizmi qo'shma qirollik mana bu esa ko'kni ichida irlandiya oroli bu ikkiga bo'linadi irlandiya respublikasi va va shimoliy irlandiya mana bu to'rttalasi esa ko'ryapsiz mana angliya uels hmm -hmm. shotlandiya va shimoliy irlandiya bu qo'shma qirollik deb ataladi ya'ni bugungi kundagi <coughs> davlat osha davlat lekin demak biz angliya deganda biz hali to'liq aytmayotgan bo'lamiz yo'q angliya angliya bu tarixiy ya'ni boshlanishi angliya albatta men hozir bitta bundan bir necha yil oldin o'zimni kanalimda ya'ni o'sha jahon tarixi jo'grafiyasida qo'ygandim bir qisqacha uh, shuni o'qib beray angliya haqida gap ketyapti g'ayratxo'ja qanday qilib shu kichkinagina o'sha orolning bir qismidagi mamlakat qarang maydoni bir yuz o'ttiz uch ming uch yuz to'qson olti kilometr kvadrat bu qoraqalpog'istondan ham kichkina navoiy viloyatidan biroz kattaroq qanday qilib mana shu hudud qarang mana angliya demak hammasi mana shu yerdan boshla mana shu angliya qanday qilib mana shu kichkinagina hudud dengizlar malikasiga va dunyo hukmroniga aylandi aholi soni ham hatto o'n million ham bo'lmagan hatto o'n sakkizinchi asrgacha tasavvur qiling o'n sakkizinchi asrgacha aholisi o'n milliondan ham kam bo'lgan qanday qilib mana shu xalqning tili jahon tiliga aylandi ekana degan savol tug'iladi ha gap angliya va inglizlar va ingliz tili haqida ketyapti o'n to'qqizinchi asrda yashagan fransuz adibi viktor higo bu xalq haqida shunday deydi g'ayratxo'ja hali bironta ham millat va bironta ham xalq kuch qudrat bobida va shon sharafda bu xalqqa tenglasha olgani yo'q tasavvur qilyapsizmi o'n to'qqizinchi asr o'rtasida yozyapti gugo hali bu millatga dunyoda bironta millat shon shuhrat va qudrat bobida tenglasha olgani yo'q deyapti xo'sh e, rostdan ham qanday qilib bu o'zi bu kichik xalq dunyoda eng qudratli eng e'tiborli xalqqa aylantira aylana oldi ekana degan savol bor ya'ni bunday deyapti o'z tilida butun dunyoni gapirtirishga majbur qilgan millat albatta hurmatga sazovordir u ming bosqinchimi kim bo'lishidan qat'iy nazar ba'zi bir ingliz va yevropa tarixchilari angliyani bunday mavqega erishishini ingliz admirali robert blayk nomi bilan ham bog'laydilar aynan admiral robert blayk ingliz flotidan poraxo'r o'g'ri amaldorlarni haydab chiqargan флотни модернизация қилган одам сифатида англия тарихининг zarvaraqlariga олтин ҳарфлар билан ёзилган адмирал роберт блейк эслаб qolinglar кўплаб бошқа tarixchilar esa angliyaning qudratli saltanat bo'lishida albatta qirolicha elizaveta 1 va uning qaroqchi admirali fransis dreyk nomi bilan bog'laydilar bila endi mayli bu haqida keyinroq anv qilamiz asl o'zi e, aslida angliyani o'sha şey, buyuk taraqqiyotga erishishi ya'ni shu darajada katta dunyoni juda katta e, hududlarini mustamlaka qilishida tagida nima yotganda buni bular qanday qilib bunchalik kuch qudratga bunchalik taraqqiyotga erisha oldilar mana ko'pchilik ayblaydida e, inglizlar bosqinchida deydi u bosqinchi bo'lish uchun o'sha şey kichkinagina oroldan chiqishni o'zi unga qanaqa tafakkur qanaqa kuch kerak bahaybat nimalar bor <laughs> mana xitoy <laughs> hindiston bir o'sha paytda yuz million aholisi bo'lgan lekin ular dunyoni egallay olmadiyu qayerdagi bir kichkinagina angliya egalladi demak bu yerda gap boshqa yoqda gap boshqa yoqda buyuk britaniya nima uchun buyuk nima uchun bu kichkinagina orollardan tashkil topgan mamlakat bu qadar buyuk saltanatni tuza oldi umuman britaniyaga boya mana aytib o'tdik uh, angliya shotlandiya shimoliy irlandiya buni olster ham deb atashadi va uelsdan iborat o'zi aslida mana shu to'rttalasi <laughs> alohida parlamenti bor alohida bularni o'zini nimasi hukumati bor lekin baribir buyuk britaniyaga qaraydi bosh parlament londonda albatta lekin har birini parlamenti bor va har birini o'zining kichik bir rahbari bor masalan ta shotlandiyada bu, bu birinchi ministr deb ataladi albatta shunday xuddi shunday buyuk britaniya atamasi g'ayratxo'ja bir ming to'rt yuz yetmish to'rtinchi yilgi manbalarda uchraydi ya'ni bir ming buyuk britaniyada bir ming to'rt yuz yetmish to'rtinchi yil bundan demak olti yuz yil daj olti yuz ellik yil oldin mana shu atama birinchi bor o'sha haqiqiy protokol hujjatlarida kiritilgan e, bunga angliya qiroli eduard to'rtning qizi va shotlandiya qiroli jaymes uchinchining o'g'li o'rtasidagi nikoh qaytnomasida mana shu so'z kiritiladi ya'ni ular birlashdi ani birlashdi endi to'g'ri birlashish bu bilan bo'lmaydi asosan birlashish hmm. boshqa e, va mana shu qaydnomada nikoh qaydnomasida great britan ya'ni buyuk britaniya atamasi yoziladi hujjatlar asosida u tarixiy hujjatlar asosida mana shu atama kiritiladi e, buyuk Brit britaniya ammo buyuk bu e, britaniya atamasi aynan mana shu davrda kelib paydo bo'ldi deyish bu mutlaqo noto'g'ri masalan buyuk britaniya atamasi eramizdan avvalgi eramizdan avvalgi bir yuz qirq sakkizinchi yilda e, yunon geografi o'sha ulug' yunon geografi klavdi pitalameyning almages asarida keladi nima <laughs> deb keladi o'sha buyuk britaniya so'zi yunonlarning o'sha boyagi pitalameyning almages asarida buyuk britaniya degan atama kiritiladi topgan ikki ming yil oldinmi ha o'sha bir ming o'sha eramizdan avvalgi bir yuz qirq sakkizinchi yil ikki ming yildan hadan ham oshiq demak shunda buyuk britaniya buyuk de... britaniya deb uchraydi mana shun vaqtda kim bo'lgan <laughs> u yerda o'zi ixtiyor o'x uh, hozir aytib o'taman uh, ya'ni buyuk bo'lish uchun lekin mana shu orollarni buyuk britaniya deb ataan umuman uh, olganda g'ayratxo'ja agar mana geografiyani chuqur biladiganlar biladi bledigen, bir paytlar britaniya oroli mana irlandiya oroli bitta bo'lib bu hmm. bular yevropa qit'asiga qo'shilgan bu aslida hmm. endi bu juda yani. judayam qadim qadim zamonda yo'q qadim zamonda ham emas yaqin qadimda demak u o'n ming yigirma ming yil avval bu to'g'ridan hmm. e, to'g'ri materikka qo'shilib turgan deyishadi lamansh lamansh umuman mana shu britaniya oroli orolis bo'lmaganda bu qanaqadir yarim orol sifatida turgan keyinchalik o'sha buyuk muzlash keyin suvni ko'payishi toshishi natijasida angliya mana uzilib ketadi va keyinchalik irlandiya ham angliyadan uzilib ketadi ixtiyor aka hattoki bugungi kundagi voqea hodisalardan ko'rish mumkinki buning uchun orol uzoqlashishi shart emas oradagi joy cho'kishining o'zi shunday yetarli yetarli masalan bering bo'g'ozi ham bilamiz to'ppa to'g'ri alyaska bilan rossiyaning e, hududi <coughs> bog'lan hattoki e, tarixan juda yaqin tarixda ham u yerdan qishda e, o'tish mumkinligi haqida ham yozilgan yozilganq to'ppa to'g'ri shuning uchun masalan shotlandiya bilan irlandiyani aholisi o'sha qandaydir kelib chiqishi o'xshab ketadi kl juda yam keltlar qadimki keldilar lekin bular o'sha yevropa hozirgi materik yevropasidan o'tgan deb e, farazlar bor e, <tallame> boyagi asarida aytib o'tadi buyuk britaniya buyuk britaniya va irlandiya orolini esa qarang buyuk britaniyani katta britaniya deb atagan ekan buni kichik britaniya deb atagan ekan o'sha pitalamey asarlarida o'ylab ko'raring demak bilganda ular o'sha paytdan bu a, yana bitta nimasida pitalamey biroz keyinroq geografiya degan asar yozadi unda britaniyani alvion ham deb ataydi <laughs> tuman albion deyishadiyu de. aynan bu atama ham o'sha dastlab o'sha pitalameyning asarida keltirilgan tumanli albion e, tumanli albion <laughs> buyuk britaniya atamasi e, rimliklar bu orolni bo'ysundirgach ham ishlatiladi ya'ni rim bu orolni bo'ysundiradiyu e, yana bir farazlarga ko'ra e, bu yerda keltlar siqib boriladi ya'ni kichik britaniyaga ya'ni shotlandiya qarang keltlar rimliklar tomonidan o'sha shimolga qarab qisib boriladi shotlandiyaga şatland qarab kimlar e keltlar rimliklar bosib oldi va keltlarni qisib <laughs> chiqaradi demak shotlandiya shimol bular butun orolni egallagan butun orolni egallagan <laughs> to'ppa to'p ular keyinchalik rim qo'shinlari tomonidan qisib e, boriladi e, rimliklar <laughs> egallagan qism katta britaniya deb keyinchalik hmm. bu buyuk britaniyaga aylangan albatta bu atama keyinchalik ancha o'sha unutilgan va nihoyat mana boya aytib o'tdim o'sha eduard to'rtinchi zamonidan boshlab bu aynan protokol bilan o'sha hujjatlarga hmm. kiritilgan lekin shunda ham hali bu atama to'liq o'sha tarqalgani yo'q dunyoga bu keyinchalik albatta angliya va shotlandiya o'sha faqatgina mana birlashadi bir ming olti yuz to'rtinchi yildagina qirol yakov bir qarang bir ming olti yuz to'rtinchi yil g'ayratxo'ja bu <laughs> rasman bir ming olti yuz to'rtinchi yil angliya qiroli yakov bir o'sha uh, angliya va shotlandiyani bir, birlashtirib uh, uni mamlakatni rasman buyuk britaniya deb nom atadi demak bir ming olti yuz to'rt demak besh yuz yilga yetmaydi hali britaniya o'sha atamasi to'liq kiritilganligi o'zini yakov bir esa o'zini buyuk britaniya fransiya va irlandiya qiroli deb e'lon qiladi tasavvur qiling buyuk britaniya irlandiya va fransiya qiroli deb e'lon qilinadi ingliz qirollari bu eshitganmisiz to buyuk fransuz inqilobigacha o'zlarini fransiya qiroli ham deb atagan angliya o'sha yuz yillik urushda yengilgan bo'lsalari haliham ular voz kechmaganda o'sha fransuz tojidan britaniyani buyukligi birinchi navbatda albatta uning parlamentarizmi bilan bog'liq mana ko'pchilik adashadi mana ha angliya shu fan sanoat inqilobi bo'ldi angliya o'sha taraqqiyotga erishish uchun o'sha boyagi olimlarning kelib chiqishi aslida buning negizida tagida ingliz parlamentarizmi yotadi ular kerak bo'lsa o'sha olimlarni chiqishi o'sha olimlarni chiqishi sanoatni rivojlanishida ham de, baribir parlament ka, demak qonunlar yotar ekan birinchi navbtda qonun ustuvorligi qonun ustuvorligi jamiyatni qonun ustuvorligi shundagina mamlakat rivojlanadi shundagina fan rivojlanadi shundagina olimlar yetishib chiqadi boya siz aytib o'tdingizku buni bog'lashadi deganda boyagi admiral birinchi aytgan odamingiz o'sha korrupsiyani birinchi yo'q qilib yo'q qilib keyin angliya floti qudratli nimaga erishdi buni qarang britaniya o'sha bir ming ikki yuz o'n beshinchi yili qancha bo'ldi sakkiz yuz yil bo'ldimi sakkiz yuz yil o'ylab ko'rng sakkiz yuz yil oldin angliya baronlari angliya baronlari yig'iladida butun britaniya o'sha britaniya emas angliya baronlari yig'ilib qirol ian yersiz endi laqabi shunday bo'lgan безземельны ya'ni u bor yerlarini yo'qotgani uchun o'sha urushlarda E, angliya boya britaniya angliyani yerlarini yo'qotgani uchun uni mana shunaqa laqab qo'yishgan без ya'ni yersiz ian yersiz haddan ortiq og'irlikdagi soliqlar soladida britaniya chunki u hamma yerini yo'qotdida urushda endi pul chiqqa xazina ha. bo'm bo'sh natijada boyagi baronlar e, bo'yniga rosa ko'p soliq solgani uchun ingliz zodagonlari birlashadida e, unga qarshi nima deydi e, nima deydi qonun bill ingliz qonunlarini unga e, taqdim qilish bo'yicha unga e, norozi bo'lib unga qarshi uyushadilar va qirol administratsiyasini buyuk ozodlik xartiyasini qabul qilishga majburlaydilar buyuk ozodlik xartiyasi mana angliyani buyukligi qachon boshlangan angliya kecha yaqinda yoki o'rta asrlarda yoki mana bu o'n olti o'n yettinchi asrda emas aynan bir ming ikki yuz o'n beshinchi yil boyagi ingliz zadagonlarini o'sha qirolga ya'ni qirol administratsiyasini majbur qildi buyuk ozodlik xartiyasini tasdiqlashga hmm. parlamentarizmni fundament qo'yildi tasavvur qiling albatta bu yerda hali dehqonlar oddiy xalqni manfaatlari bu yerda hali umuman mutlaqo gap so'z yo'q lekin shu bu baribir boshlanishi birinchi qadamlar birinchi qadam ya'ni endi qirol boyagi baronlarsiz ya'ni baronlar tashkil qilgan majlis ya'ni parlamentsiz endi qirol hech qanaqa soliq sololmaydi bundan tashqari tushadigan soliqlarni endi boyagi baronlar hal qiladi mana o'ylab ko'ring mana parlamentarizmni boshlanishi haligi aytib o'tgavdimku rossiya bir ming to'qqiz yuz beshinchi yil hali revolyutsiya parlament yo'q hali rossiyada angliya esa olti yuz ellik yilligini nishonlayapti angliya parlamentarizmini albatta u buyuk bo'ladida ya'ni maslahatlashib shoro doim maslahatlashib boyagi ya'ni qirolni vakolatlarini cheklayapti qirol ana shu xuddi hokimiyatni vakolatini cheklamasang u mamlakat taraqqiy qilmaydi bir guruh odam avalatda mazza qilib ezib yashayveradi uni vakolatini cheklash e, en kerak eng yomoni ixtiyor aka masalan deylik angliyada o'sha <laughs> vaqtda agar hammasini faqat qirol hal qilganda deylik fransiya bilan urushda yutqizganida fransuzlar kelib uni butunlay idora qilish mumkin bemalol lekin parlament boshqaruvi bo'lgani uchun u narsa oson bo'lmaydi u narsa oson bo'lmaydi to'ppa to'g'ri aytasiz o'sha uni boya aytib o'tdim buyuk ozodlik xartiyasi qabul qilingandan keyin angliya parlamenti to'liq vujudga keldi va sekin sekin taraqqiy qila boshladi 14 asrda esa qirol Edvard 3 parlamentning vakolatlarini to'liq e'tirof etishga majbur bo'ldi endi qirol ham majbur o'sha e'tirof etdi va tabaqalar vakillaridan iborat quyi quyi va lordlar palatasini ta'sis qilishga o'sha qaror chiqardi endi u bunday qildida g'ayratxo'ja o'sha eduard faqat baronlarni aytgani bo'lavermasinda mana senga dedida haligi qolgan tabaqalar ham tuzilsin debdi ularga qarshi o'zicha anvi bu battar demokrat demokrathal liberallashtirdi jamiyatni yo endi ko'ryapsizmi haqiqatdan baronlar ham faqat ha o'zlari bo'lib qolishi am albatta u ham nima deydi axlokratiyami nimaga olib keladiku haligi bir guruh odamni boshqarishiga albatta ko'rdingizmi demak parlamentarizm sekin sekin boyagi quyi tabaqalarni ham manfaatlarini himoya qiluvchi bir nima institutga aylandi ixtiyor aka majbur bo'ldi shunga majbur bo'ldi haqiqatdan <laughs> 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 majbur bo'ldi chunki çünkü... tasavvur qiling <laughs> avval bir qirolni o'zi hal qilardi endi bir guruh boylar hal qilyapti shunday to'g'ri kelmaydi albatta va xalqni qo'shishdi deputatlar xalqdan deputatlar saylanishi boshlandi shunday va ingliz parlamentarizmiga asos solindi o'n oltinchi asrda tudorlar sulolasini absolyutizmda qanchalik ayblamasinlar u baribir cheklangan vakolatlarga ega monarxiya bo'lib qolaveradi ko'rdingizmi tudorlar ancha o'zlari anavi qilib ko'rdida boshqatdan monarxiyaga qaytarmoq mutlaq monarxiyani tiklamoqchi bo'ldi ular lekin bu iloji bo'lmadi ko'rdingizmi angliyada iloji bo'lmagan hech qachon hech qachon u yerda qirol absolyut monarxiyaga erisha olmagan e, natijada qirol parlamentga vakolatlar berish evaziga qarang qanday savdolashyapti şey angliya qirollari ingliz zadagonlaridan iborat angliya parlamenti qirolga urushlar va tashqi siyosatda erkin harakatlanishi uchun katta subsidiyalar beradi ko'ryapsizmi qirolga ular subsidiyalar bersa qirol ularga vakolatlar beradi mana kelishuv parlament va qirol o'rtasida bu hozirgi kelishuv o'sha davrga borib taqalyapti yetti yuz olti yuz yil oldin hozirgi angliya monarxiyasi bilan parlamentda kelishuv borku katta mana shu kelishuv qarang o'n oltinchi o'n beshinchi asr o'rtalarida boshlangan ekan hatto o'n to'rtinchi asrda tashqi siyosatda albatta harakatlanish uchun yirik pullar berilardi bu albatta o'sha yelizaveta birinchi ha mana aytib o'tguvdimki ivan gрozniy va yelizaveta o'rtasidagi munosabatlar ivan grozniy o'zicha uylanmoqchi bo'lib unga sovchilar yuboradi lekin u aytadiyu men parlamentim bilan maslahatlashishim kerak desa ivan grozniy hayron sen qanaqa qirol qayerdagi bir haligi haligi haligibaqqol ya, yalangoyoq yalan bir haligi nimalar qarollar bilan maslahat qarollar maslahat qarollar bilan bila. <laughs> bila maslahat yana u savdogar bir haligi hatto rossiyada mana rusda hatto savdogarni ham odam o'rnida ko'rmagan ekan u qarol deb hisoblaydi ya'ni shohdan boshqa hech yo'q hech kim u qarol tamom savdogarku bir haligi bir o'sha nima deydi axlat hisoblanganda endi anavi qora xalqga endi gapirmasa ham bo'ladi ular umuman odam o'rnida ham ko'rilmagan bo'lsa kerak buyuk ingliz revolyutsiyasi ham bejizga kelib chiqmagan xo'ja mana buyuk ingliz inqilobi bo'ladi yakov bir ya'ni yakov bir va uni ayniqsa uning o'g'li karl bir parlamentga va umuman parlamentarizmga qarshi chiqqani uchun kelib chiqqan inqilob Hmm. ya'ni bular o'zlaricha parlamentni nima deydi jilovlamoqchi bo'lgan ayniqsa karl bir shuning uchun kallasi ketdida ah, kallasi hmm. ketdi shuning uchun qarang parlamentni jilovlay olmaysan u revolyutsiya kelib chiqadi bir ming olti yuz qirqinchi yilda inqilob boshlanadi o'sha parlament boshchilik qiladi bu davr uzoq majlisli parlament davri deb ataladi ko'rdingizmi inqilob ham ingliz inqilobi burjua ingliz burjua inqilobi parlamentning uzoq davri majlisi deb atalgan revolyutsiya ham parlament uzoq uzoq majlis qildi deb ataladi bir ming olti yuz qirq ikkinchi yilda fuqarolar urushi boshlanadi mana shu qirol bilan boyagi parlament o'rtasidagi konfrantatsiya hmm. kelishmovchilik natijasida va angliya burjua inqilobi e, bir ming olti yuz qirq oltinchi yilda butunlay qirol hokimiyatini ag'darildi deb e'lon qiladi ya'ni umuman bizga kerak emas endi qirol qirol bu nima qilmayaptimi kelishmayaptimi uni ag'daramiz tamom mana ko'ryapsizmi hozir britaniya qanday ahvolda o'sha paytda besh to'rt yuz yil oldin va bu qirolni ag'daribgina qolmay e, ingliz parlamenti ritsarlik ta'minoti degan narsa bor edi byudjetdan pul ajratish riцарlarga richard, рицарлarga vakolat haligi ya'ni baronlar дvoряn aslzodalarga o'sha ayniqsa рицarlari ya'ni armiya regulyarniy armiya bo'ladiku ularga byudjetdan pul shunday ajratilgan ekanda hech qanaqangi nimasiz ana shu qarorni bekor qiladi parlament tushunmadim armiyani moliyalashtirish yo'q to'xtatiladi g'alati to'xtatiladi chunki ular ham o'sha oyligiga yarasha ish qilsin deyaptida quruq yotib pul olavermasin endi baribir armiyani moliyalashtirishi to'xtatish yo'q endi qirolning e, vakolatlari cheklanganda bu yerda qancha pul olsa endi mumkin emas deyaptida hmm. parlament tushunyapsizmi u ilgari armiyaga mana shuncha kerak deb o'zi olaverardi hmm. byudjetdan mana hmm. e, ijro hokimiyati xohlagancha pul olsada masalan parlamentdan so'ramasdan armiyaga o'n milliard dollar kerak deb shartni olyapti u hmm. parlament keyin e to'xta deydi biz bergan pulni olasan hmm. tamom hmm. sen o'zingna anvi qilma deyaptida hmm. va natijada o'sha bir ming olti yuz qirq oltinchi yil mana shu huquq bekor qilindi bu inqilob o'sha inqilob krepostnoylik huquqini ham batamom tugatilishiga olib keladi ya'ni angliyada o'sha dehqonlarni nima qilish tamom to'xtatilgi o'n yettinchi no, asr oxirida ha o'n yettinchi asr o'rtalarida bir ming olti yuz qirq olti qirq qirq to'qqizinchi yillar shuningdek burjuaziya savdogarlar moliyachilar manfakturachilar yirik hunarmandlar sinfining kuchayishiga ge olib keldi bu inqilob ko'rdingizmi ya'ni burjuaziya o'rta sinf ya'ni o'sha hunarmandlar hmm. yirik o'sha moliyachilar bankirlar mana shularning hokimiyati kuchayishiga ge olib keldi bir ming olti yuz qirq to'qqizinchi yilda esa angliya qiroli karl bir qatl etiladi qarang bu ko'z ko'rib quloq eshitmagan bu zamonlar kelgan podshohni qatl <laughs> qilsa podshoh ya'ni qirolni ya'ni jamoat oldida kallasini judo qilish bu haqiqatdan dunyo tarixi hala... fransuyada shulardan o'rganganmi albatta <laughs> <laughs> fransiya ham o'zi shundan kelib chiqqanda bu angliya va jahon tarixidagi noyob bir davr boshlanishini boshlanishini bildirgan qarang to'rt yil angliya işte, o'sha dunyo tarixida noyob bir davr bo'ladi bu bir palatali parlament hukumati o'rnatiladi va oppozitsiya yo'q qilinadi ya'ni muxolifat yo'q qilinadi faqat parlament boshqaradi to'rt yil mutloq respublika ya'ni muxolifatsiz <laughs> monarxiy hammasi yo'qotildi faqat o'sha muxolifatsiz respublika davri bu haqiqatdan noyob bir davr edi to'rt yil angliya mana shunaqa davrni boshidan kechirdi ammo baribir har qanday inqiloblar kabi e g'ayratxo'ja baribir inqiloblar baribir diktatura bilan tugaydi bu o'shanisi yomonda har qanday inqilob oxiri diktatura bilan tugaydi natijada o'sha uh, oliver kromvell boshchiligidagi o'sha diktatorlik nimasi o'rnatildi hokimiyati o'rnatildi u o'zini kim deb ataydi o'zini uh, o'sha uh, uh, ya'ni bosh vazirga o'xshagan nima hmm. deydi haligi oliver kromveln surati bo'lsa qo'yib qo'yiyaxshi bo'lardi nurbek nimagadir yo'qku oliver kronvil boshchiligida diktatura o'rnatildi faqatgina bir ming olti yuz ellik sakkizinchi yildagina kromvillning o'limigina ya'ni angliyada yana demokratik prinsiplarga qayta qaytishiga olib keldi o'z o'limi bilan o'lganmi ha o'zi o'limi bilan o'ldi albatta lekin kromvil davrida ham angliya juda haligi nima deydi mustamlakalarni boshlanish davri bo'ldi bu so, aytadiku <laughs> ajdarni o'ldirgan ajdar, ajdar bo'ladi ha shunday hozir ah, bu shunday bo'lyaptimi kro shunday diktator bo'lib oldida qirolni e, ag'dar qirolni ag'dar o'zi diktator bo'lib olib to'g'ri o'zi qirol deb e'lon qilmadi xolos lekin qirolni farqi yo'q u qiroldan ham battar qiroldan ham battar muli am demokra demokratiya ham <laughs> yo'q hatto parlamentga ham deyarli o'sha o'zini izmida g'irt diktaturada juda g'alatida ana shunqa g'alati davrlar bo'ldi albatta bir ming oltia aytib o'tdim boya karolni qatl qilinishi o'sha bir palatali parlamentni o'sha nima bo'lishi va kromvilning o'sha nimasi kromvilning o'limidan keyin angliyada demokratik prinsiplar qayta boshladi ya'ni angliya sharaf nima shonli inqilob davri deyishadi ya'ni slavnaya revolyutsiya deyishadi o'sha davr kromvil o'limidan keyin mana shu davrda angliya e, inqilobi quyi tabaqalar bo'lmish qarang angliya parlamenti shunday bo'linib qoldi lavalyerlar deb atalardi bu quyi tabaqalar ya'ni soldatlar matroslar dehqonlar xizmatkorlar va shaharning oddiy aholisi lavalyerlar ya'ni o' o'sha parlamentdagi vakillar o'zlarini lavalerlar deb atar, atardilar va mana shu siyosiy guruhlarning o'sha paydo bo'lishiga olib keldi parlament ikkita katta guruhga bo'linib qoladi bular parlament monarxiyasini qo'llovchi guruhlar qarang parlamentni o'sha hukmronligini boyagi xuddi e, diktaturani qo'llovchi guruhlar previterianlar deb ataladi jamiyatga e, liberalizmni keng vakolatlarini umumiy saylov huquqini talab qiluvchi siyosiy sinflar ham ikkitaga bo'linadi independentlar va lavaej uchta gruppa presviterianlar indipenlar va lavalerlarga ajraladi indipenenlar bilan lavalerlar o'sha jamiyatni demokratlashtirishga saylov huquqlarini berishga o'sha nimani talab qiladi presviterianlar esa o'sha monarxiya eski tuzumni qo'llovchi edi e, endi karl ikkiga kelsak ya'ni angliyaga yana o'sha monarxiyani qaytishi albatta karl ikki bilan bog'liq bir ming olti yuz qirq oltinchi yili buni qarang hali otasi tirik payti e, taxtdan o'sha e, ag'darilishdan e, oldin e, fransiyaga qochadi e, karl ikki ya'ni karl boyagi qatl etilgan karlning o'g'li karl ikki chunki e, uni onasi fransuz malikasi genriet fransuz qirolini nevarasi bu e, fransiy ularda begona yo'q yo'q ular angliya fransiya doimo quda anda bo'lib kelgan u lyudovik o'n to'rt saroyida panoh topadi o'sha mana bu agar aleksandr dyumani asarlarini o'qigan bo'lsalaring mana bu mushkatyorlar yigirma yildan so'ng degan asarni o'qisalaring juda yaxshi yoritilgan o'sha karolni fransiyaga kelishi u yerdagi fitnalar turli xil ammo fransiyada ko'p nima qilolmaydi sig'maydi bu odam keyin bu niderlandiyaga ketadi niderlandiyada uni podhshasi ya'ni buni yakob uh, birning o'sha uh, yeah, nima deydi haligi karlning katta opasi vilgelm ikki aranskiyga turmushga chiqqanda ya'ni niderlandiya qiroliga e, niderlandiya qiroli vilgelm ikki aranskiy taklifiga ko'ra boyagi o'sha emigratsiyadagi qirol karl ikki gagaga keladi e, va o'lgan otasini o'rniga qirol deb e'lon qilinadi otasi u yoqda o'ldi bu qirol hmm. bu yoqda yevropada tojhsiz qirolda hozircha tochsiz qirol bu bular gollandiya bularni qo'llab quvvatlaydi bu hatto britaniyaga o'sha desant tushirib gollandiyanimasi yordamida nimani qaytarib olmoqchi bo'ladi ammo muvaffaqiyatsiz tugaydi bu o'sha yana fransiya bir ming olti yuz ellik birinchi yil fransiyaga Frans, keladi va u to oliver o'lishidan o'lishini kutishdan boshqa iloji yo'q edi Le, e, lekin uh, oliver kromvel o'sha muvaffaqiyatli vafot etdi natijada bir ming olti yuz ellik to'qqizinchi yili buni qarang kromvilni o'rniga lambert degan general o'sha diktator bo'lib oldi <laughs> angliyada ya'ni u bermoqchi emas uh, oliver kromvell o'ldi o'rniga lambert chiqdi lekin lambertning uh, hokimiyatini ba'zi bir guruhlar qo'llab quvvatlamaydi kromvlc hmm. natijada angliyada harbiy diktatura o'sha ikkiga bo'linib qoldi mana shunday obro'li yirik generallardan biri bu bu familiyani eslab qolinglar tarixchilar ham boshqalar ham mong men bu haqida gapirib o'tgandim napoleon haqidagi ko'rsatuvda mong bu dunyo tarixidagi bir nima deydi bir g'aroyib shaxslardan biri nurbek mongni suratini qo'yib qo'yibyuboring haligi qirolga nima ha mana mong mana shu odam haqiqatdan g'aroyib bir shaxslardan biri bu angliyani bemalol o'zi diktator bo'lib olsa bo'lardi xo'ja qarang angliyada qanday odamlar bo'lganda bu yo'q diktator bo'lishni xohlamadi va angliyaga karl ikkini taxtga qaytarib olib keldi ya'ni o'z qo'li bilan taxtni nimaga topshirdi bu karlga bu o'sha qonun ustuvorligi chunki qonunan u qirol qonunan u qirol to'ppa to'g'ri chunki otasi o'ldi bu demak qirolto' to'ppa to'g'ri to'g'ri esingizda bo'lsa aytgavdimku ludovik o'n sakkiz ham emigratsiyada napoleonga shunaqa taklif qilgandi sen ham mongga o'xsha keyin aytuvdikar en men ahmoq emasman mo'ga o'xshagan men boshqacha odamman vava va oxiri uni ham qulatishdi mon karl ikkini angliya taxtiga olib keladi va albatta monarxiya restavratsiya shartlari bilan bekorga emas sen kelib o'zing endi otangga o'xshab qirol bo'lmaysan deyapti biz senga topshiramiz lekin restavratsiya qilasan qirollikni monarxiyani ya'ni vakolatlaringni cheklaysan parlamentarizm davom etadi ko'rdingizmi qandaya Şar, shartlar bilan uni yugurib olib kelib qirol qilib unga sig'inmayapti ya'ni hmm. shoshma deyapti senga beramiz lekin e, parlamentarizmni davom ettiramiz deyapti va mana shunday shartlar asosida e, bred deklaratsiyasi degan deklaratsiya qabul qilinadi va qirol o'sha e, a qirol bu taklifga shunday nima shart bilan rozilik beradi faqat otamning qotillaridan tashqari barcha ingliz inqilobchilariga umumiy af beraman ushunyapsizmi otamni qotillari kechirilmaydi lekin qolgan barcha inqilobchilarga umumiy af beriladi natijada va ana shu o'sha qirol qirol monarxiyasi angliyaga qaytib keldi va hozirgacha mana angliyada monarxiya absolyut emas albatta konstitutsion monarxiya davom etmoqda va shuningdek diniy qarang o'sha şa, shartda bunday deyilgan ekan aritxo'a <susur> mol mulk daxlsizligi ta'minlanadi mana qanday katta shartlardan biri diniy erkinlik ta'minlanadi farqi yo'q angliyada juda diniy nima bor edida muammo bor diniy muammo katta katoiklarprotstant buyoqda anglikan cherkovi ulardan ajralib chiqqan puritanlar babptistlar mazhablararo mazhablar hozir bular haqida ham aytib o'taman juda katta angliyada qarama qarshilik bor edi ayniqsa diniy fonda lekin mana shu boyagi qirol karl ikki monkning nimasi bilan talablari bilan aynan mana shu punktlarini qabul qildi diniy erkinlik mol mulk daxlsizligi askar va matroslarni qarzlarini to'liq undirish talablari bilan monarxiya restavratsiya mm -hmm. qilinishini aytdi ko'rdingizmi bir ming olti yuz oltmishinchi yili o'sha işte sakkizinchi may ya'ni o, eski nimada hozirgi o'n sakkizinchi may kuni qirol karl erkinlikning buyuk xartiyasi ya'ni huquq haqidagi petitsiyaga qonun loyihasini qabul qildi ko'ryapsizmi xalq petitsiya berib bu o'sha buyuk hartiyani erkinlik buyuk xartiyasini qonun loyihasini imzolayapti bu qonunda parlamentni soliqlarni to'liq nazorat qilish haqidagi qonun va katoliklar va sektantlar boya mm aytib o'tdingizku -hmm. baptistlar protestantlar puritanlar va boshqalar haqidagi deklaratsiya bir ming olti yuz yetmish ikkinchi yilda imzolanadi to'liq mana erkinlik berildi ammo parlament afsuski ammo parlament muxolifatning noroziligi ovozlaridan so'ng diniy erkinlik haqidagi deklaratsiyani taqiqlashga majbur bo'ladi chunki bu yerda diniy o'sha anglikan cherkovining ustunligi e, nima qilinishi kerak edida angliyada va natijada katoliklar ya'ni ular rimga bog'liq bo'lishni istamayapti istamadi shuning <laughs> uchuna angliya Angl Angl zadagonlarni katta qismi anglikan cherkovini o'sha ustunligini ta'minlash uchun boyagi diniy erkinlik degan joyiga rozi bo'lmayapti uncha ko'pchiligi va bu oxiri qirol majbur bo'ladi o'sha qonunni bekor qilishga bir ming olti yuz yetmish uchinchi yilda butun ingliz parlamenti anglikan cherkoviga qasamyod qiladi va shundan so'ng katoliklar o'z vazifalaridan ketishga majbur bo'ladilar xususan qirolning ukasi bo'lg'usi angriya qiroli gersog yorkskiy yakov ikki ham mana shu qurboni bo'ladi ya'ni uni ham o'sha ketishni talab qiladilar ya'ni u ham katolik bo'ladi katolik qarang ukasi bir ming olti yuz yetmish to'qqizinchi yilda karl ikki angliya parlamentini tarqatib yuborishga majbur bo'ladi va u parlamentga angliya toji va valiyaxti yakov ikkini katolik sifatida qirol bo'lishiga loyiq yoki loyiq emasligini ko'rib chiqish muhokamaga qo'ygan edi ya'ni katolik bo'lsa ham u valiyaxtda u boshqa uni nimasi yo'q boshqa valiyata natijada endi ko'rib chiqinglar mana shuni deyapti qo'ymasak boshqa kimni qo'yamiz boshqa odamni va parlament yo'q deb turib olgandan keyin ingliz qiroli tarqatishga majbur bo'ladi parlamentni demokratiya bir muddat demokratiya natijada mana shu parlament nima qildi bir ming olti yuz qarang yetmish sakkiz sakson birinchi yillarda katoliklarga nisbatan ulug' nafrat hatto qirol va uning oilasini shunday mish mishlar tarqaydi ingliz nimalari o'sha protestantlari tomonidan shunday turli xil mish mishlar tarqatiladi katoliklar mana shu ingliz qirolini oilasi bilan qirib tashlamoqchi degan turli xil mish mishlar tarqatiladi ayniqsa o'sha bir ming olti yuz yetmish sakkizinchi yilda sobiq kapilan titus outs degan odam mish e, mish tarqatadida papa fitnasi degan fitnani o'zicha fosh qildim deb o'zi o'ylab topgan ya'ni фабрико ish bo'yicha go'yoki bu fitnada yuzlab iuzidlar ingliz aslzodalari katoliklar qirolni eng yaxshi tabibi va hatto qirolicha ham qatnashgan emish degan e, nimani qo'yadida e, de? o'shanaqangi versiyani qo'yadi e, albatta katta tergov bo'ladi bu janjal bo'ladi britaniya o'sha jamoatchiligida va bu tergovlar va so'roqlar boshlanadi juda ko'p katoliklar o'sha nimaga chaqiriladi tergovga e, ko'plab odamlar hibsga olinadi ammo tergovlar qarang baribir britaniya britaniya ekanda qoyil qoldim shu joyiga tergovlar shuni ko'rsatdiki boyagi titus otus muttahamga chiqarildi yolg'onchiga chiqarildi va u fosh qilindi uni hech hmm. qanaqangi nima yo'q ekan bu yerda fitna hech qanaqa katoliklar fitnasi yo'q ekan va ousiz yolg'on guvohlikda ayblanib hibsga olinadi hmm. <laughs> ana angliyaning qanaqangi hmm. e, adolat nimasi ya'ni nimasini qarang ularni o'sha adliyasi ularning o'sha nimasini ishlashini o'n yettinchi asrda albatta angliya taraqqiyotiga turtki bergan bu faqat uni boyagi e, nimasi desak endi to'g'ri bo'ladi albatta birinchi navbatda qonun ustuvorligi boyagi qonun bill ya'ni o'sha zadaola qonunlari va mana shu qonunlar natijasida dunyoga o'sha buyuk britaniya shu qadar ulug' daholarni yetkazib berdiki bular dunyo taraqqiyotiga ulkan hissa turtki bergan desak e, mubolag'a qilmagan bo'lamiz masalan keyinchalik fransiya va germaniyada ma'rifatchilarning o'sha lovullab yonishiga ya'ni kuchayishiga albatta ingliz ma'rifatchilarining g'oyalari va fikrlari turtki bergan biz bu yerda albatta angliya marif endi to'g'ri ma'rifat italiyada boshlangan endi yevropa uyg'onishini aytyapmizda yana boshqacha fikrga bormilaring yevropa uyg'onish davri albatta italiyada boshlandi bu leonardo davinchi boyagi mikel anjelo va boshqalar mana shular sekin sekin e, fransiyaga boshqa yoqqa o'tdi mana e, rene dekart va boshqalar ammo baribir buning e, fundamenti fundamental nimasi angliyada shakllandi buni qarang masalan e, angliya ma'rifati qolgan yevropadan ko'ra mo'tadilroq edi tushunyapsizlarmi ular agressiv bo'lsa bular mo'tadil ya'ni bular nima deydi g'azab otiga minib masalan eskilikni tamom yo'q qilib tashlash emas mu'tadil ma'rifatchilik paydo bo'ldi masalan tomas gobs falsafani materialistik oqimiga e'tibor qaratdi ko'ryapsiz tomas gobs gobsning fikrlari burjuaziya etikasi va axloqiy taraqqiyotiga ta'sir ko'rsatgan edi ingliz e, falsafasida o'sha shefsberi mandvil bahslari va qarama qarshiliklari angliya ma'rifatchiligini taraqqiy etishiga olib keldi bu yerda o'sha swift uh, fielding smallet sheridon uh, addison va richarsonlar kabi ulug' bir uh, o'sha faylasuflar yetishib chiqdi ya'ni feodalizmni eskirgan chirigan tuzum deyish bilan birga burjuaziyaning jirkanch ko'rinishlarini diniy qatlamlarning ikki yuzlamachiligi va ongsizligini bular o'sha uh, namoyon olib chiqdilar o'z asarlarida ularda realistik hushyorlik va diniy aql o'rgatishlariga qarshi teran fikrlar lozimligini uqtirdilar xalqqa endi albatta birinchi navbatda ulug' bir shaxs bor bu men men bu odamni dunyo o'sha falsafa dunyo ma'rifatchilari ichida uchta bo'lsa bittasi shu odam deb hisoblayman buni juda ko'pchilik menimcha tan olsa kerak jon lokk jon lok bu haqiqatdan bir enihoyat katta shaxsda ingliz pedagogi shu rasmi ham bor mana afishani ustiga ham qo'ygansizlar jon lok bir ming olti yuz o'ttiz ikki bir ming yetti yuz to'rtinchi yillar yashagan bu angliyaning taraqqiyotida angliyaning buyuk bo'lishida mana shu odamlarning roli nihoyatda ulkan lokning jon lok pedagog ingliz pedagogi faylasuf empirizm va liberalizm oqimining eng ulug' namoyandasi lok epistomologiya va siyosiy falsafaning taraqqiyotiga ulkan hissasini qo'shgan buyuk faylasufdir aynan lokning g'oyalari bilan ulg'aygan valter va didro va monteskolar tasavvur qiling o'sha mana hamidjon nima qilyaptiku tarjima qilyapti bular hammasi lokdan baza olgan lok jon lok bularni ustozi aslida o'sha keyinchalik butun yevropa va dunyoni larzaga keltiradigan inqiloblarning zamirida lokning g'oyalari o'sha jon lokning g'oyalari yotadi Iı, fransuz ma'rifatchilari hatto amerika keyinchalik amerika bo'lishida amerika otalari jefferson o'sha adams medison vashington jeff boshqa gamilton va hokazolar aynan lok g'oyalari ostida tasavvur qilasizmi falsafani eng mukammal va eng ulkan darg'alari o'sha keyinchalik david yum va emanuel kantlar ham jon lokni ustoz deb biladilar hmm. ular mana shu odamdan olganmiz bazalarinideydi lok inson taraqqiyotidagi rolini e, insonning taraqqiyotdagi rolini e'tirof etadi e, e, bir ming olti yuz yetmish birinchi yil jon lokning inson tafakkurining qobiliyatlari haqidagi bilimi masalasida tadqiqotlari qarang insonni ongini o'sha nimadagi tafakkurning qobiliyati haqida bilimi masalasida tadqiqotlar olib boryapti bu odam va o'sha ulug' bir asari inson tafakkuri haqidagi tajribalar degan kitobini yozadi inson tafakkuri haqidagi tajribalar bir ming olti yuz yetmish besh bir ming olti yuz yetmish to'qqizinchi yillarda angliyada reaksiya boshlanadi ya'na boyagi ma'rifatchilarga qarshi e, va sog'lig'ini yomonlashganligi uchun jon lok fransiyaga so'ngra shevsberri singari niderlandiyaga ketishga majbur bo'ladi ko'ryapsizmi hmm. aql egalari baribir o'sha quvg'in bo'lgan ekanda de, o'sha demokratiyada ham hatto eng buyuk aql egalari ham hatto quvg'in bo'lgan huddi al buxoriylar ham o'sha nima bo'lganday mana shu odamlar ham quvg'ino'li niderlandiyaga keladi e, va qarang mana shu odamlarning g'oyalari bilan gollandiya keyinchalik vilgelm aranskiy angliya taxtiga olib keladi bular <laughs> angliyaga taxtga o'tiradi ranskiy <laughs> <laughs> ya'ni bularning tarafdorlari angliyada mana shu o'zgarishlarni bo'lishiga majbur qilib angliyadagi monarxiyani e, oldingi sulolani ketkizadida o'rniga buni olib keladilar vilgelim aranskini ana shundan keyin jon lok qahramonlar singari katta vazifalar bilan angliyaga qaytadi ana shu davrda mana yana bitta nimani aytib o'tishimiz kerak rus podshosi petr birning angliyaga o'sha şey, buyuk elchiligi yevropaga yani buyuk elchilik qildiu u angliyada uch oy yashagan pyotr bir rus podshohi rus podshohi angliyaga chunki u an gollandiyada u o'sha kemachilikni o'rgandi gollandiyada nimani o'rgandi lekin uning negizi qayerdaligini bilish uchun u, u angliyaga keldi bu taraqqiyotni negizi angliyada ekanligini petr bir bilgani uchun angliyaga keldi o'sha texnologiyalarni asl manbasi angliyada edi tasavvur qiling natijada u angliyaga keladi angliyadagi texnologiyalar bilan tanishadi o'sha angliyada mashhur qarang perigern saborining nimasi nima bilan uchrashadi robert boyl jon wilkins jon ivin degan o'sha mashhur nimalar bilan ha hatto isak nyuton bilan uchrashadi pyotr perbir ya'ni angliyada u boyagi texnologiyalarni o'rganish uchun royal transport degan kompaniya bo'lgan o'sha paytda hmm. royal transport ya'ni qirollik qirollikran qirollik transporti ana shu transportda transport u nimalar nima qanaqangi yangi texnologiyalar navigatsiya o'shalarni uh, uh, o'rganish uchun angliyaga kelishga majbur bo'lgan ekan qarang bo'lmasa gollandiyada o'rganib uh, ketaversa ham bo'lardi lekin bildiki uni asl tagi mm. angliyada joylashgan ekan boyagi en yangi eng yangi texnologiyalar gollandiya angliyadan uh, olgan ekan uh, pyotr bir natijada uh, o'sha yerga boradi pyotr birni bitta xatosi u barcha texnologiyalarni uh, o'rgandiku lekin uni parlamentga olib kirishadida o'zi <su> negizi parlamentku bu, bu hmm. rivojlanishdi tepada yani hmm. <laughs> <Technologiasna ola -biz. laughs> u tepadan <su> tomosha qilib turgan ekanda o'sha yashirinib angliya parlamentini ya'ni bo'layotgan majlisni o'sha tepaga chiqib olib uni bitta xonaga olib kirishadida ko'rsatishadida o'sha angliya parlamentidagi majlisni va peter birn parlament unga mutlaqo yoqmaydi petr bir bu yog'i kerak emas bizga deydi texnologiyasinin olamiz lekin u o'sha aql yetmadiki u odamni negizi mana shuku taraqqiyotni sen u mm -hmm. texnologiyani olganing bilan u texnologiya ertaga eskiraveradi uni parlamentarizm bo'lgani uchun u tinmay yangilanib turadi mana hozir xitoyni ahvoli shunday mm -hmm. xitoy olaveradi texnika hozir zo'r u ertaga amerika bitta qisib qo'ysinchi ko'ramiz u ham xuddi o'sha qolib ketishni boshlaydi mm -hmm. orqada shiddat bilan orqada qolishni boshlaydi agar xitoy ham demokratiyaga o'tmasa mm -hmm. rossiya ham o'sha ahvol o'sha грaблiga har doim urilyapti parlamentarizmni olish o'rniga u faqat texnologiyani olyapti va bu baribir oxir mana sovet ittifoqi ham qolib ketdiku nima uchun u yetmishinchi yillar oltmishinchi yillar zo'r bo'lib ketdi chunki yevropadan ko'chirdi u germaniyadan olib keldi ra nima uchun mana yaxshilab o'ylab ko'ringlar yetmish saksonga kelib буксовать qila boshladi sovet texnologiyalari chunki bo'ldi eskirdi u olib kelgan narsasi endi yangi yangilikka u yetolmasdi bunaqa tizim bilan chunki parlamentarizm yo'q De, diktaturada boyagi avtokratiyada hech qanaqangi baribir taraqqiyotda qolib ketish davri boshlanaveradi uni ko'chiradi lekin qolib ketaveradi mana shuning uchun endi inglizlarni o'sha e, juda ko'p buyuk odamlari bor endi bu odamlar haqida mayli qisqacha aytib o'taman masalan uilyam tindeyl ingliz olimi gumanist protestant reformatori e, ingliz e, injilni ingliz tiliga tarjima qilgan mana shu ilyam tendeyl ingliz tiliga tarjima qilgandan keyin e, u yerda umuman yangicha nimalar qarashlar boshlandi dinga ham dunyoni o'sha taraqqiyotiga ham tafakkur o'zgardi tomas mor ingliz yuristi siyosatchisi e, faylasufi adibi e, hatto katolik cherkovi buni avliyo deb e'lon qilgan tomas morni bu ham o'sha boyagi fundamental fa falsafaning otalaridan uilyam kekston ingliz kitob chop etishini yo'lga qo'ygan tasavvur qiling bir ming to'rt yuz yetmishinchi yil boya gutenbergdan ozginadan keyin biroz o'tib angliyada uillyam kekston londonda birinchi bor ilk kitob chop etish dastgohini olib kelib o'rnatyapti mana angliya taraqqiyotiga qancha hissa qo'shyapti bu odamlar jeffrid choser ingliz poeziyasini otasi angliya adabiyotini asoschisi bu ingliz adabiyotini dunyo nimasiga olib chiqishga qaror qildi navoiyda xuddi shekspir endi yani shekspir haqida butun dunyo bu ingliz dramaturgiyasini buyuk shoir buni asarlari gamlet attella qirolli rome va juletta ledi makbet bu asarlar jahon adabiyotini bebaho shoh asarlari qatorida turadi haligacha shekspir fojialari bilan faqatgina qadimgi yunon gomer eshil sofokl kabi yunon dramaturglarigina asarlarigina bellasha oladi xolos shekspirni asarlari bilan hozirgacha hech qaysisi bellasha olmaydi hech qaysi adabiyot hozirgacha poeziyada isak nyuton endi bu odam haqida butun fizika butun fizikani eng asosiy odamlaridan biri matematik astronom tabiatshunos butun dunyo tortish qonuniyat nimasini nimasi qarang qonuniyatni maykl faradeyni olaylik fizik ximik elektromagnit maydonini ta'minot ta'limoti asoschisi e, london qirollik jamiyati a'zosi david livingston masalan sayohatchi missioner o'sha uh, afrikani aytib o'tdik qancha o'sha tekshirgan wallas barans masalan aviatsiya bombalar ixtiroschisi uh, maksvel fizik jeyms uat injener mexanik bug dvigatelini kashfiyotchisi charlez bebbich matematik kompyuterning pioneri hisoblanadi bebbich bu ham angliyalik tasavvur qiling kompyuter paydo bo'lmasdan yuz yillar oldin bu odam shuni nimasini aytib ketgan asosini Uh, jayn ostin charl dickens endi bular dunyo miqyosidagi adiblar o'sha uh, jorj stefanson paravoz ixtiro qilgan uh, florens nightingel masalan hamshiralikning asoschisi uh, fransis dreyk mana qaroqchi bo'lsa ham sayohatchilar dunyo bo'ylab sayohat qilgan uh, ikkinchi odam uh, lersbert mexanik televizion sistemasini ixtirochisi jon harrison uh, mexanik uh, dengiz xronometrini uh, uh, ya'ni uzunlikni aniqlagan birinchi odam jon harisonning nimalari navigatsiyasi bilangina angliya floti dunyoda eng kuchli flotlarga aylangan ya'ni uzunlikni birinchi o'lchaydigan <laughs> asboblarni o'sha kemaga o'rnatgan tasavvur qiling ya'ni koordinatalarni topishda bu naqadar qanchalik nima edi yoki uilyam uilberfors aytdim qullikka qarshi dunyo siyosatida qancha katta o'sha amalga oshirdi qullikni bekor qilgan odamlardan biri leonard chesher mana aviator a, fizik stiven hokingni hamma biladi fizik teoretik izambard kingdom brunel bu ham yirik injener katta g'arbiy temir yo'l qurilishi loyihasining asoschisi yirik temir yo'llarni boshlab bergan izabert kingdom brunel charlez darvin endi buni butun dunyo biladi turklarniki erons shaklton antartidaning tadqiqotchisi ilk tadqiqotchilardan jayms kook dunyo bo'yi eng katta sayohatchi va tadqiqotchilardan biri robert baden powell harbiy sarkarda skautning asoschisi mana biz aytib o'tamizku mana pionerlik skautlar bo'lardiyu buni o'zi nima rossiyada yoki amerikada paydo bo'lgani yo'q bu bu angliyada paydo bo'lgan skautchilik o'ylab ko'ring ya'ni o'quvchilardan harbiy kelajakda harbiylar yaratish tizimini inglizlar o'ylab topgan birinchi e, ko'p bunaqa odamlar masalan aleksandr fleming bakteriolog o'sha pensilinning ixtirosi alan turing matematik kriptograf

yuzlab odamlarni misol keltirish mumkin yuzlab bu bitta ikkita emas buni barmoq bilan ham sanab bo'lmaydi endi o'sha britaniya imperiyasi shu darajada qudratga erishishda albatta mana shunday odamlarning mana shunday fan mana shunday fan texnologiyalarning roli katta edi tasavvur qiling britaniya imperiyasi o'sha o'n to'qqizinchi asrlar oxiriga va yigirmanchi asr boshiga kelib shu darajada katta nima tuzdiki imperiya bu yettita rim imperiyasiga to'g'ri keladigan hudud hmm. tasavvur qiling ikkita rossiya e, hozirgi rossiya federatsiyasiga teng keladigan hudud o'ylab ko'ravering maydoni o'ttiz to'rt million hatto o'ttiz ikkidan o'ttiz to'rt million kilometrga yetgan deyishadi aholisi besh yuz million bo'lgan tasavvur qilavering oltmish to'qqizta davlatni iç, o'z ichiga olgan hozirgi ya'ni keyinchalik oltmish to'qqizta davlatga oltmish to'qqizta davlatga bo'lingan mana angliyani qanday qudratga erishganligi endi britaniya tarixini xronologik agar vaqtimiz menimcha yetsa davom ettiramiz yana e, yigirma minta mayli e, e, endi mayli anavi nimalarga nima qilmaymiz dastlab mana xronologiyasi britaniya imperiyasi o'sha dastlab rim davrigacha bo'lgan davr bu yerda basklar keltlar mana hattoki ispaniyadagi basklar ham o'sha asli kelib chiqishi britaniya bilan nima qilinadi bilannimtaqaladi keyin rim davri rimdan so'nggi davr sakslar qarang uchta katta qabila rimdan keyin angliyani egallagan masalan sakslar angllar va yutlar undan keyin albatta normallar davri buni alohida hali bir menimcha ko'rib o'tsak kerak vilgelm завоеватель deydiyu endi mana sovet tarixida vilgelm fotih deyishardi menimcha bu sal noto'g'riroq formulirovka bo'lsa kerak vilgelm bosqinchi deylik normandiya qirol gersogi vilgeylm bir ming oltmish oltinchi yilda normandiya angliyaga bostirib kiradi va gastings jangida o'sha anglosakslarni mag'lub qiladida normandlar o'sha o'zini hukmdorligini o'rnatadi normandlar degani bu o'sha vikinglar bilan fransuzlashgan vikinglarda ular <laughs> ya'ni chatishib fransuz gallarga chatishib ketgan vikinglar natijada o'sha normandlar davri bo'ldi to bir ming bir yuz ellik to'rtinchi yilgacha keyin plantagentlar davri bo'ldi yani, bu ham bitta sulola edi boyagi yuz yillik urushlar e, endi bu haqida ham bir alohida ko'rsatuv qilamiz yuz yillik urushlar haqida e, tudorlar davri masalan bir ming to'rt yuz sakson besh bir ming olti yuz uchinchi yillar genrix yettinchidan to yelizaveta birinchigacha e, stuartlar davri yakov oltidan anna qirol davrgacha sakkizinchi davr va e, boya aytib o'tdim o'sha grajdanlar urushi respublika keyin protektorat keyin o'sha stuartlar re restavratsiyasi va nihoyat buyuk britaniyani tashkil topishi bir ming 17. yetti yuz oltinchi yettinchi yillar qarang bir ming 17. yetti yuz oltinchi yilda angliya va shotlandiya parlamenti birlashadi va ular o'sha britaniya imperiyasini tashkil qiladilar mana agar ana shu ikkita parlament birlashib haqiqiy nimani qilmaganda bu angliya va buyuk britaniya rivoj nimasi qiyin bo'lardi mana shu davrlar britaniyani tashkil topishi deb ataladi bir ming 17. yetti yuz olti yettinchi yillar ya'ni angliya va shotlandiya parlamenti birlashdi undan keyin e, georgian davri gannoverlar sulolasi muni aytib o'tuvdikku mana bu napoleon urushlarida bu qayerdan kelib qolgan germaniya yani. xabarlar aytudikku o'zi qarang e, angliya o'sha e, gannoverlar sulolasi georg bir brounshvek o'zi asli brounshweylar sulolasi nemis bular gonnover kurfuristi ge, e, georg bir qarang georg bir o'sha paytda angliyaga taxtiga taklif qilinadi chunki angliyada nima voriz o'sha yevropani doimo bolasizlik qiynaydida qiyna, o'sha um, valiyaxt bo'lmaydi ko'pincha <laughs> bizda bizda yuzlab valiyaxt talashib bir birini go'riba ha ayniqsa ularda mana shu aksincha yetmaydida qayerda begonalarni taklif qilib yurishadi But, butun yevropa masalan haligi ko'pincha millatni mana qirollar millatni birinchi odami degandekadiu aslida ularda umuman boshqa millat bo'lib chiqqan umuman boshqacha qarang o'sha mana georg bir o'sha gonnover nemisda u olmon u bronshbeygsuosioz asli faqat u ona tarafidan o'sha nimaga taalluqlida ya'ni jiyanda u angliya qirollariga uni taklif qilishyapti u hatto georg bir tiqirlik qilib bormayman degan ekan ya'ni u nechinchi yillar o'sha bir ming yetti yuzinchi yil bir ming yetti yuz o'n to'rtinchiyil yo'q yo'q men kerak emas men o'zimni gannoverim yaxshi nima qilaman u sovuq bir tanimagan joyimda deb uni iltimos qilib zo'rg'a albionga zo'rg'ayalinib angliyaga qirol qilishadi tasavvur qiling bular g'alati yevropada mana rossiyada ham aytandimku konstantin voz kechadi aleksandr bir o'ladi aka voz kechyapti uka uka iltimos qilyapti siz o'tiring siz o'tiring yo'q hech kim o'tir endi bir davrlar o'tgan shunaqa davrlar bo'lganda o'sha georg ham turib olgan ekanda men bormayman kerak emas o'sha angliyasiz lekin uni olib kelib keyin mana o'shaning uchun gonnoverlar sulolasi to bir ming sakkiz yuz o'n birinchi yilgacha o'sha nima qilgan hmm. ekan undan keyin albatta o'sha vinzerlar sulolasi mana e, to'g'ri viktoriya e, e, eduard a eduarddan boshlanadi vinzerlar sulolasi bir ming to'qqiz yuz hozirgi sulola borku hmm. ungacha mana shu gonnoverlar sulolasi hukmronlik qilgan albatta yana bitta nimani o'qib beray hozir mana angliya nima uchun buyuk degan nimasi bor edi bitta maqolada buni ham o'zim o'sha tarjimalar asosida qilganman chunki qarang angliya nima uchun o'n sakkizinchi asrdan boshlab jahonga deyarli hukmron bo'lgan edi chunki u dunyodagi eng qudratli va eng jangovar flotni yarata oldi bu o'zidan o'zi bo'lgani yo'q albatta angliya kemalarini tengsiz bo'lishida ilm fan va mahorat katta rol o'ynagan bu voqealar bir ming olti yuz oltmish to'rt oltmish oltinchi yillardan boshlanyapti xarit shahrida ingliz kemasozi matematik antoni din qarang yetmishta zambarakli rupert nomli jangovar chiziqli ya'ni lineyniy kemani yasaydi bu ulug' ishda işte, antoni dinga nafaqat angliya balki dunyo miqyosidagi olimlar isak nyuton robert guk edmon mariotlar yordam beradilar ingliz olimlari va kamasozlari gidrostatika va matematik integratsiya qonuniyatlaridan to'liq foydalanib hali birorta ham davlatda yo'q eng zo'r kemani yarata oldilar rupert eng tez suzadigan eng uzoqqa o'q uzadigan eng tez manevr qiladigan va eng xavfsiz kemani yaratgan edi tasavvur qiling 17 asr o'rtalari albatta angliya oladida hindistonni ham boshqasini ham endi angliya flotiga na gollandiya na fransiya va na boshqa flotlar teng kela olmasdi angliya floti shu floti yordamida dunyoni zabt qilishni boshlagan ko'rdingizmi ular fan texnikani nima bilan ulay oldilar bog'lay oldilar va albatta ular <laughs> g'alaba qozonardi keyin yana bitta jihatiga e'tibor beraman <laughs> g'ayrat <laughs> g'ayratxo'ja o'zi ingliz xalqi bilmadim men balki menga shunday tuyular juda ko'p manbalarni o'qisam nihoyatda bir abjir krutой xalqda jangovar bir epchil xalq hatto mana salohiddin ayubi ham o'sha jang qiladiyu qirol richard bilan hmm. inglizlar juda qattiq jang qiladi hoyil qoladi hatto salohiddin ham u <coughs> inglizlar demak qandaydir bir o'sha boshqacha bir jismoniy kuchga egami bilmadim nafaqat aql jismonan ham u inglizlar qattiq jang qilgan mana hatto napoleon ham o'zida sezdi o'sha vaterlowda ham boshqa janglarda ham inglizlar u boshqa nimalardan ko'ra juda ham nima стойкий ular uncha munchaga chekinadigan uncha munchaga bir yiqiladigan askar emasda inglizlar mana qrim urushida ham aytundimku o'sha haligi atakani nimadagi balaklavadagi ingliz kavaleriyasini bu xalq bilmadim bu qandaydir nihoyatda bir bir urushqoq bir стойкий xalqda qoyil qolish kerak ingliz kavaleriyasi u ko'p zodnlani yoki <laughs> man o'sha hali keyinchalik bir yana kengroq ovoz yoqildimi hurmatli muxlislar biroz demak texnik muammo bo'ldi biroz internet tezligi internet menimcha internet emas edi bu o'sha aynan youtube platformasi bilan bog'liq muammo bo'lsa kerak chunki internet umuman olganda yaxshi ishlayapti demak youtubeni o'zida qandaydir muammo bo'lganga o'xshaydi hurmatli muxlislar mavzu katta mavzu katta demak biz hozir mana shu o'n sakkizinchi o'n to'qqizinchi asrlarga keldik umuman olganda bu yog'iga o'sha aqshning tashkil <h offer language noises> angliya tomonidan e uzr buyuk britaniya tomonidan o'sha aqshning rivojlantirish va u yerdan uni chiqib ketishi va buyuk britaniyaning keyingi siyosatlari haqida biz ik ko'rsatuvning ikkinchi qismini qilamiz ixtiyor aka bilan kelishib oldik <coughs> demak hozir biroz savollarga vaqt ajratamiz bir 10 daqiqacha savollar bo'lsa marhamat hozirgacha bo'lgan qismi ko'rsatuvning birinchi qismi bo'yicha marhamat savollaringiz bilan ishtirok etishingiz mumkin amerika nega urush paytida lentli ya'ni ikkinchi jahon urushidan keyin lentli shartlarida buyuk britaniyaga mustamlakalaringga ozodlik berasan degan lekin ssrga unday talab nega qo'ymagan deb so'rayapti y yo'q sssrga qo'yolmasa kerak chunki u sotsialistik ya'ni boshqa ya ha, ha. ha ham uni bozorlari menimcha aqshga asosan britaniyani bozorlari kerak edida hmm. ko'proq chunki hmm. katta baribir britaniya kattaroq ediku hop marhamat savollar bo'lsa hurmatli muxlislar hop normandlarning bosqini haqida gapirmadingiz deyishyapti yo'q aytdimku boya vilgelm jangi a aytdim u jang haqida endi bir kattaroq ko'rsatuv qilish kerak nima uchun endi bu ko'rsni keyingi qismiga tegishli ekan lekin lekin qiziq savol nima uchun ikkinchi jahon urushidan keyin aqsh va ssr kuchayib ketdi britaniya esa kusizlanib qoldi endi chunki britaniya parchalanib ketdida koloniyalardan ajraldi sssr ajralmadi rossiya imperiyasi turaverdi aqsh o'zi katta edi aqsh o'zi endi aqsh gegamon edi o'zi umuman buyuk britaniya nega siyosiy jihatdan aqshdan ortda qolib ketdi va ko'proq aqshga qarab turadi chunki aqsh undan ko'ra demokratroq undan ko'ra liberalroq unda taraqqiyot unda tezlashib ketdiku angliya baribir o'sha monarxiya ozgina bo'lsa ham yarim monarxiyada yarim nima bo'lgani bilan o'sha baribir konservatizm borda aqshda esa o'sha grajdanlar urushidan keyin amerika to'liq demokratiya mamlakatiga aylandi ya'ni to'liq erkinlik fikr erkinligi o'zi birgina aqshda mana o'sha şey, <laughs> e, boyagi e, grajdanlar urushidan keyin o'zi ularda diktatura o'rnatilmay qoldi <laughs> yo o'zi mana keyin ko'rsatuvda aytib o'tamiz aslida amerikani paydo bo'lishi bu puritanlar bilan baptistlar bilan nima birinchi nimani o'sha puritanlar ochdiku u yerda mana rot island shtati kichkinagina shtat u baptistlarni shtati hmm. ana shular o'sha fikr bergan amerikani mustaqil bo'lishiga hmm. aynan shularni qarang bular baribir ozod odamlar ular bekorga angliyadan qochib ketmaganda sig'dirmagani uchun sig'dirmadi boyagi erkin fikr uchun ko'ryapsizmi erkin fikr amerikaga ko'chib o'tgan va u rivojlangan va u rivojlangan albatta erkinlik bor joyda rivojlanish bo'ladida hmm, <coughs> hindistonni bosib olgunga qadar buyuk britaniya iqtisodi haqida ma'lumot ayt buyuk britaniya iqtisodi uh, sekin sekin o'sayotganda masalan hali aytib o'tamiz keyingi ko'rsatuvlarda yengilmas armadani yengishi ispaniyani keyin gollandiyani yengishi u bitta zo'r ish qildida mana yevropani qolgan davlatlari e, e, mustamlakalar bilan ovora bo'lib qoldi hammasi ispaniya u yoqda portugaliya angliya juda aqlli ish qildi avval yevropani bo'ysundirib hmm. yengib oldi hammasini keyin hammasini tinchitgandan keyin u bemalol qo'li ochildida hammasini hmm. bosib olib ko'ryapsizmi hmm. ular aqlli ishlaganini eng zo'rlarini urib oldi u birinchi keyin o'shalarni hammasini tortib ola boshladi bitta bitta u alohida qaratmadida mustamlakalik birinchi o'sha mustamlakachi davlatlarni o'zini yengib olib keyingina mustamlaka bilan shug'ullandi u bu aqlli ish edi ko'ryapsizmi aqlli oldin mana mulk egalarini bos yengib olasanda keyin bemalol mulklarini tortib olasanda xuddi oshunday <coughs> qirol artur bormi deb so'rashibdi yo bu afsona bo'lsa kerak endi lekin o'sha rim nimasi hmm. bilan bog'liqda ko'proq rim legioni rim legioni bilan bog'liq bo'lgan o'zi shunaqangi arturga o'xshagan shaxslar bo'lganda britaniyada bosh vazir asosiy ha britaniyada bosh vazir boshqa ya'ni endi bu degani de britaniya bosh vaziri ham biz bitta narsani bilib olishimiz kerak g'arb demokratiyasi u bitta odamga qarab qolmagan u mana ba'zi bir ahmoqlar ko'p yozadida haligini baydenni jindi deydi boshqa deydi u u yerda shunaqa amerikada farqi yo'q u jindimi kim uni xalq boshqaradi mana bu diktaturalarda bitta jindi chiqib oladi hammani boshqaradi mana farqi demak bugungi qismini yakunlasak bo'ladi demak albatta buni ikkinchi qismini qilamiz xudo xohlasa ixtiyor aka sizga kattakon rahmat salomat bo'ling xayr Kremt.